Assalomu alaykum hammaga. Induklarimiz sotiladi. Video chiqarilgan mahal 2025-yil 24-mart oyida chiqarilyapti video. Hop, induk, kurka, shunaqa shularimiz sotuvda, qora indularimiz. Manzil Shahrixonda, Andijon viloyati Shahrixon tumani. Egasini nomerini pastga kommentariyaga yozib qo'yaman. Описание da ham turadi. Shunday videoni tagidagi yozuvlarda ham turadi. Bemalol olib telefon qilsalaring, telefonda to'liq ma'lumot beriladi. Induklarimizdan hozircha 100 dona bor. Xo'roz, makon aralash. Menga xo'rozi, menga makoni deydiganlar bemalol kelib, ko'rib, netib olsalaring bo'laveradi. Tanlab olishga narx-navolar boshqacha bo'ladi. Объём ga boshqacha, donaga boshqacha. Narx-navolari telefon orqali kelishiladi. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar. Layk, подписка bosishni esdan chiqarmanglar. Ko'pchilik ko'rib подписка bosmayapti. O'rtoqlar, подписка bosinglar. Bu biz uchun ko'proq videolar chiqarishga imkoniyat bo'ladi. Rahmat.